Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, rediskaning foydali xususiyatlari. Surunkali charchoq, immunitet sustlashishi hamda kamqonlikka qarshi kurashda rediska ajoyib ko'makchidir. Kunora ikkitadan rediska yeyishga odatlansangiz, ikki yanog'ingizga qizillik yugurib, gemoglobin miqdori ortadi. Kechki ovqatda yog'li, qattiq qovurilgan taomlarni rediska qo'shilgan salat bilan birga iste'mol qilish hazm faoliyatini yaxshilaydi. Rediska me'da kasalliklari bilan og'riganlar uchun ham foydalidir. Tarkibidagi kletchatka oshqozon suyuqligi ishlab chiqarilishini rag'batlantiradi. A vitaminoz yuzaga kelmasligi uchun ko'klamchoq rediskani kanda qilmaslik kerak. Bir kunda atigi bir marta rediska qo'shilgan salat yoki yegulik yesangiz, askorbin kislotasining bir kunlik miqdoriga ega bo'lasiz. Kam kaloriya mahsulot ekanligi sabab parxezdagi xonimlar uchun asqotadi. Qandli diabet bilan og'rigan bemorlar rediskani ko'proq tanovul qilishlari lozim. Bu polis ekini tarkibidagi moddalar qonda qand miqdorini me'yorlashtiradi. Eng foydasi rediskada fitotsidlar bo'lib, organizmni chiniqtirishi bilan ajralib turadi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.